Qizajonlar, men shunaqangi zo'r новинка mni заказ qildim. Ishonasizlarmi? Buni hidlab просто chi hayron qolasizlar. Shunaqangi ham zo'r ifor bo'lishi mumkinmi deb. Bu парфюмный mist, hidi hidlab hidlab umuman to'yib bo'lmaydigan darajada zo'r. Bu hid nafaqat erkak kishini, balki ayol kishini ham o'zingizga bog'lab qo'yadigan darajada zo'r. Va mana Aromia seriyasi o'zidan yengil блеск qoldiradi. Shunaqa блеск i bor. Mana, ko'rishinglar mumkin, qanaqa ko'rinyapti. O'zim uchun заказ qilgandim. Просто ishoninglar, вообще, вообще mazza. Buni заказ qilinglar va turmush o'rtog'inglar uchun ham, o'zinglar uchun ham mazza qilib uyda sepib yuringlar. Ishoninglar, pul olishlaring shunaqa oson bo'lib qoladi вообще.